istiqbolli boshqaruv kadrlarining tizimli asosda tanlab olinishini ta'minlash, shuningdek, davlat va xo'jalik boshqaruvi organlari, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari, boshqa davlat organlari va tashkilotlari tizimida ularning kasbiy malakasini uzluksiz oshirib borishga ko'maklashish maqsadida Taraqqiyot Respublika tanlovi o'tkaziladi. Ushbu tanlov respublikamizda ilk bor o'tkazilayotgan bo'lib, unda tayanch oliy ma'lumotga va tegishli sohada rahbarlik lavozimida kamida 3 yil ish tajribasiga ega 30 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari 16 ta nominatsiya bo'yicha o'z sohasidan kelib chiqib ishtirok etishlari mumkin. Talabgorlar 2018 yilning 1 oktyabr kunidan 30 oktyabr kuniga qadar taraqqiyot.tanlov.uz internet portaliga kirib ro'yxatdan o'tishi zarur. Buning uchun talabgor albatta one.id.uz portalidan ro'yxatdan o'tgan bo'lishi lozim. Ro'yxatdan o'tish chog'ida anketa so'rovnomasi to'ldiriladi. Tanlovning 1 bosqichida veb portalga kelib tushgan anketalar o'rganiladi. So'rovnomada noto'g'ri ma'lumotni kiritish ishtirokchini tanlovdan chetlatishga sabab bo'lishi mumkin. 2 bosqichda talabgor aqliy salohiyati, psixologik barqarorlik, xorijiy tillarni bilish, siyosiy, huquqiy va ijtimoiy iqtisodiy sohalardagi islohotlardan xabardorlik darajasi bo'yicha onlayn testdan o'tkaziladi. 3 bosqich o'z ichiga talabgorlarning muammoli, amaliyot bilan bevosita bog'liq bo'lgan savollar asosida yozma tahliliy materiallar tayyorlashi, guruhda ishlash ko'nikmasi, professionallik darajasi va boshqaruv qobiliyatini aniqlashga qaratilgan davlat tashkiloti va idoralarida 1 oylik stajirovka o'tashlari, guruhlarda muammoli vaziyatlarni yechish, shuningdek ularning har biri bilan shaxsan o'tkaziladigan suhbatni qamrab oladi. Taraqqiyot Respublika tanlovi g'oliblariga eng kam ish haqining 50 barobari miqdorida, final bosqichining qolgan ishtirokchilariga esa eng kam ish haqining 25 barobari miqdorida bir martalik pul mukofoti to'lanadi. Bunda tanlov final bosqichining qolgan ishtirokchilari tegishli sohaning boshqaruv kadrlari zaxirasiga kiritiladi. Tanlov g'oliblari Davlat boshqaruv akademiyasi hamda Korporativ boshqaruv ilmiy ta'lim markazi bazasida rivojlangan xorijiy mamlakatlarning sohaga oid tashkilotlarida stajirovka o'tashni o'z ichiga oladigan boshqaruv kadrlarini tayyorlash bo'yicha prezident dasturiga muvofiq 3 oylik kurslarda o'qiydilar. So'ng tegishli yo'nalishlar bo'yicha davlat tashkilotlarida rahbarlik lavozimlariga tayinlanadi. Batafsil ma'lumotlar bilan taraqqiyot.tanlov.uz internet portalida tanishishingiz mumkin. O'zingizni istiqbolli rahbar deb hisoblaysizmi? Unda Taraqqiyot Respublika tanlovida ishtirok eting va imkoniyatlaringizni sinab ko'ring.